Poytaxtimizda 8 mart xalqaro xotin-qizlar kuni munosabati bilan o'tkazilgan tantanali tadbirga jamiyat hayotining barcha jabhalarida fidokorona mehnat qilayotgan ayollar, iqtidorli qizlar, yurtimizda faoliyat yuritayotgan diplomatik korpus vakillari safidagi xotin-qizlar taklif etildi. Prezident Shavkat Mirziyoyev mamlakatimiz xotin-qizlarini bayram bilan tabriklab, ularga chuqur hurmat, ehtirom va eng ezgu tilaklarini bildirdi. Ona, bu tabarruk so'zini aytish yoki eshitish bilan qalbimizda bexosdan cheksiz mehr va muhabbat paydo bo'ladi. Ona shu qadar ulug' va qudratli zotki, u ko'zga ko'rinmas ulkan kuch bilan, mehr va muhabbat bilan faqat farzandlarini, yaqinlarinigina emas, balki butun insoniyatni bag'riga bosib, dardiga darmon bo'la oladi. Sharqda ayolni farishtaga qiyoslashadi, chunki farishtalar Alloh taolo yaratgan eng pok, eng beg'ubor zotlardir. Xalqimizning buyuk tarixida o'zining jasorati va matonati, aql zakovati, nafosat va nazokati bilan o'chmas nom qoldirgan Tomaris, Bibixonim, Gulbadan begim, Zebunuso, Nodira, Uvaysi kabi momolarimizni hamisha ehtirom bilan tilga olamiz. Bugun ham mana shunday ulug' nomga munosib onalarimiz, opa-singillarimiz jamiyatning turli sohalarida mehnat qilib kelmoqda. Bugungi zamonaviy o'zbek ayoli, u kim? U qanday qiyofaga ega? Ana shu savolga javob izlar ekanmiz, biz ishonch bilan ayollarimizga nisbatan ko'p qirrali iborasini qo'llay olamiz. Faol, intiluvchan, ishbilarmon, tadbirkor, ibo va xayoliy zabardast xonimlar qiyofasini tasavvur etamiz. U bugun mamlakatda kechayotgan islohotlarning faol ishtirokchisi, zamon bilan hamnafas kuchli shaxs. Shu bilan birga baxtini oilasidan topadigan go'zal xilqat. Bahorning tashrifidan ilhomlangan kurtaklar rangiga hamohang yangi hayot, yangi davr ostonasidagi go'zal opa-singil. Gohida o'ychan, gohida shuxchan, gohida esa nozik jussasida ulkan hayot zalvorini ko'targan xoksor qalbi keng begoyimlar. Mana ular, ko'zlari iqboldan porlagan, bahorga sirdosh, ko'klamga dugonadek go'zal xonimlar. Poytaxtimizda 8 mart xotin-qizlar kuni munosabati bilan tashkil etilgan bayramga respublikamizning turli hududlarida ishlab mehnat qilayotgan faol opa-singillarimiz taklif etildi. Ular fermerlar, o'qituvchilar, shoirlar, olimlar, parlament a'zolari. Unda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev ishtirok etdi va mamlakatimiz xotin-qizlarini bayram bilan samimiy tabriklab, chuqur hurmat, ehtirom va eng ezgu tilaklarini bildirdi. Muqaddas ona, ayol zoti, chinakam mehr bulog'i, mehr quyoshi desak har tomonlama to'g'ri bo'ladi. Shu quyosh bor ekan, mehr oqibat, ezgulik, adolat, vafo va sadoqat kabi buyuk qadriyatlar necha asrlardan buyon bezavol yashab kelmoqda, dedi davlatimiz rahbari. Shodiyonada xalq roziligi avvalo muhtarama onalar, xotin-qizlarning roziligi bilan bog'liqligi, ularning sog'-salomat bo'lib baxtli yashashni ta'minlash barcha islohotlarning asosiy maqsadi va mezoni ekanligi ta'kidlandi. Yurtimiz ayollari farzandlar tarbiyasi, oila hayotidagi fidoiligi bilan jamiyatimiz mustahkamligi va ertangi kuniga zamin yaratmoqda. Shuningdek, sog'liqni saqlash, ta'lim-tarbiya, ilm-fan, madaniyat, san'at, sanoat va boshqa sohalarda samarali mehnat qilib, yurtimiz rivojiga beqiyos hissa qo'shmoqda. Barcha jabhalarda ularning munosib davomchilari bo'lgan iste'dodli qizlar yetishib kelyapti. Prezidentimizning 2019 yil 2 martdagi qaroriga muvofiq 28 nafar faol qiz Zulfiya nomidagi davlat mukofoti bilan taqdirlandi. 7 mart kuni yana bir muhim hujjat. Davlatimiz rahbarining 8 mart xalqaro xotin-qizlar kuni munosabati bilan mukofotlash to'g'risidagi farmoni qabul qilindi. Unga muvofiq mamlakatimiz taraqqiyoti, xalqimiz farovonligini oshirish, sog'lom va barkamol avlodni voyaga yetkazish, oilalarni mustahkamlash borasidagi munosib xizmatlari uchun bir guruh xotin-qizlar vatanimizning yuksak unvonlari, orden va medallari bilan mukofotlandi. Ular orasida atoqli olimlar, shoir va adiblarning sadoqatli umr yo'ldoshlari ham borligi alohida e'tiborga molik. Tadbirda ana shu yuksak mukofotlar tantanali ravishda topshirildi. Sizlarning mana shunday ochilib hayotdan rozi bo'lib yurishingiz uchun, sizlarning baxt va saodatingiz uchun doimo sidqidildan xizmat qilishga tayyormiz. Istaymizki, mana shunday quvonchli kunlarimiz ko'p bo'lsin, dedi Shavkat Mirziyoyev. Qoraqalpog'iston Respublikasi Toshkent shahri va viloyatlardan tashrif buyurgan xotin-qizlar, turli vazirlik va idoralar vakillari to'kin dasturxon atrofida bayramni nishonladi. Ayollarga bo'lgan hurmat, izzatni, ayniqsa muhtaram prezidentimizning tabrigini mana shu zaldan o'z quloqimiz bilan eshitish biz uchun juda ham boshqacha ta'sir qildi. Ma'ruzada ayollarning ijtimoiy himoyasi yuzasidan ularning qator qabul etgan qaror va farmonlar, yoshlar masalasi, ayniqsa sog'liq saqlash, tinchlik masalalari va shu bilan birgalikda men faoliyat yuritayotgan maktabgacha ta'lim sohasiga ham alohida e'tibor qaratib o'tdilar. Men mana shunday jannat makoni yurtda, imkoniyatlar yurtida tug'ilganimdan bag'oyatda faxrlanaman. Shu onda sizlarning
qarshingizda men uchun qo'shaloq bayram bo'ldi. Muhtaram prezidentimiz qo'llaridan Zulfiya nomidagi davlat mukofoti sohibasi bo'ldim. Kelajakda o'z yo'nalishim bo'yicha yetuk san'atkor bo'lib, jahon sahnalarida o'zbek operalarini ijro etib, yuksaklarga ko'taraman deb va'da beraman. E'zozlar, ardoqlar uchun tashakkur. Asli siz oftobim, men ziyosiman. Tonglaringiz kulsin dorlomon, xur baxtim shul, o'zbekning Zulfiyasiman. Tadbirda mamlakatimizda faoliyat yuritayotgan chet ellik diplomat ayollar, Birlashgan Millatlar Tashkilotining turli vakolatxonalari rahbarlari ham ishtirok etdi. Men O'zbekistondagi barcha ayollarni bayram bilan tabriklayman. Mamlakatingizda xotin-qizlar uchun juda ko'p ishlar qilinyapti. Xususan, maktabgacha ta'limni rivojlantirish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar ham bolalar, ham onalar uchun juda muhim. Образование – это очень важно для детей. Но тоже для матери. Я всегда считаю, что Узбекистан O'zbekistonga omad kulib boqqan, chunki bu yerda juda ko'p xotin-qizlar turli sohalarda ulkan marralarni egallab kelishyapti. Birlashgan Millatlar Tashkiloti hukumat tomonidan mamlakat miqyosida odamlarning ijtimoiy muammolari, ayniqsa ayollar masallari borasida imkoniyatlar yaratib berayotganligini qo'llab-quvvatlaydi. Prezident Shavkat Mirziyoyev farmoniga ko'ra, bir necha oy muqaddam O'zbekiston Xotin-qizlar qo'mitasi faoliyati yanada takomillashdi. Va bu ayollarga har tomonlama ko'mak berishga xizmat qilyapti. Ona, aslida u buyuk zot shonini ta'riflashga so'z ojiz. Ona rozi, Xudo rozi deyishadi. Zero yaratgan ayolni buyuk insoniyatning onasi, tarbiyachisidek eng muhim va mas'uliyatli vazifani yukladi. U bugun ham insoniyat beshigini tebratayapti, mart va jasur o'g'lonlarni, go'zal qizlarni tarbiyalayapti. Har kuni bahordek yangi nafas, ilhom baxsh etadigan duogo'y onalarimiz bor ekan, demakki, yaxshiliklar, yangilanishlar davom etaveradi.